Arxeologiya bakalavriyat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavrlarning kasbiy faoliyati quyidagilarni qamrab oladi. Ilmiy tadqiqot, tashkiliy boshqaruv, ma'naviy ma'rifiy faoliyat. O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi tarmoq ilmiy tadqiqot institutlari, ijtimoiy faoliyatlar doirasida barcha ishlab chiqarish muassasalari, o'lkashunoslik, mahalliy va xalqaro sayyohlik, turizm tizimini rivojlantirishga yo'naltirilgan idora va tashkilotlar, turizm tashkilotlari, muzeylar, tarixiy arxeologik parklar, tarixiy madaniy meros obyektlarini o'rganish, qayta tiklash, saqlash va muhofaza qilish masalalari bilan bog'liq muassasalar bo'limlari, ijtimoiy gumanitar yo'nalishdagi tashkilotlar, ommaviy axborot vositalarida, turli tadbirkorlik subyektlarida, davlat, notijorat va jamoat tashkilotlarida hamda boshqa muassasalar, huquq tartibot organlari, mahalliy o'z-o'zini boshqarish organlari hamda joylardagi ma'naviyat va ma'rifat markazlari, davlat boshqaruvi organlari, o'rta maxsus, kasbiy ta'limning davlat va nodavlat muassasalarida.